O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 30-oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi tegishli farmon ijrosini ta'minlash hamda sambo sport turini ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida yanada ommalashtirish maqsadida Andijon viloyatida ichki ishlar vazirligi tarkibiy va hududiy bo'linmalari terma jamoalari o'rtasida sportning sambo va jangovar sambo turlari bo'yicha ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasi o'tkazildi. Ma'lumot o'rnida 5 kun davom etgan musobaqada Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahri bosqichcha chempionatlarda g'olib va sovrindor bo'lgan jami 250 ga yaqin sportchilar 7 ta vaznda kurash olib bordilar. Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasining final bellashuvlari ham murosasiz va shiddatli bahslarga boy tarzda o'tib, barchada katta qiziqish uyg'otdi. Sambo sporti insonda axloqiy, irodaviy va har tomonlama jismoniy rivojlanish, epchillik, kuch, chidamlilikni oshirish hamda vatanparvarlik fazilatlarini shakllantirishda alohida o'rin tutadi. Bo'lib o'tgan musobaqada barcha sportchi xodimlar ushbu jihatlarni o'zlarida shakllantira olganliklarini ko'rsata bildilar. Musobaqa yakunida g'olib va sovrindorlarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Unda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Ayubxon Rahmatullayev hamda boshqa bir qator mutasaddi rahbarlar tomonidan 7 ta vaznda g'olib va sovrindor bo'lgan sportchilarga diplom, medal hamda qimmatbaho sovg'alar tantanali ravishda topshirildi. Andijon viloyatida sportning sambo va jangovar sambo turi bo'yicha ichki ishlar vaziri kubogi o'tkazildi. Bu musobaqada Buxoro viloyatidan 88 kg vazn toifasiga qatnashdim. Faxrli birinchi o'rinni egalladim. Raqiblar kuchli edi, shunga qaramasdan birinchi o'rinni egalladim. Umumjamoa hisobida sambo turi bo'yicha Buxoro viloyati bilan birinchi o'rinni egalladik. Yaqinda Qozog'iston Respublikasida jahon chempionati bo'lib o'tadi. Shunga qatnashib, xudo xohlasa, O'zbekiston bayrog'ini yuqori cho'qqilarga ko'tarishga harakat qilamiz. Shuningdek, sambo va jangovar sambo bo'yicha umumjamoa hisobida 1-chi, 2-chi va 3-chi o'rinni egallagan Ichki ishlar vazirligi tarkibiy va hududiy bo'linmalari terma jamoalari ham munosib taqdirlandilar. Andijon viloyatida Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasi bo'lib o'tdi. Bu musobaqada 250 dan oshiq xodimlar qatnashdi. Musobaqa o'ta qizg'in darajada bo'lib o'tdi. Raqiblarimiz ancha kuchli edi. Jangovar sambo yo'nalishi bo'yicha 64 kg vazn toifasida faxrli birinchi o'rinni egalladim. Kelgusi musobaqalarda viloyatimizni, respublikamizni obro'sini ko'tarishga harakat qilamiz. Bundan tashqari Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasini har tomonlama yuqori saviyada o'tkazilishini ta'minlagan rahbarlar tashakkurnomalar tantanali ravishda topshirilgan bo'lsa, sport bellashuvlarining adolatli o'tkazilishida jonbozlik ko'rsatgan hakamlar ham esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Bir so'z bilan aytganda, Ichki ishlar vazirligi tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'linmalari shaxsiy tarkibi o'rtasida sog'lom turmush tarzini shakllantirish, sambo sport turi bo'yicha sportchilarning mahorat darajasini oshirish, kuchlilarni aniqlash hamda g'olib va sovrindor bo'lgan xodimlar orasidan Ichki ishlar vazirligi terma jamoasini shakllantirish maqsadlariga qaratilgan musobaqa yuqori saviyada tashkil etildi.